Maksim Gorkiy опять keldik. Bugun жалоба bilan telefon qildi. Hop. Dush kabina qilib ketishgan ekan. Profili bizanikidan farq qiladi ancha. Orasiga rezinka tiqilar ekan. И nimadan жалоба qilgan? Oyna tushib ketib qolgan. Ichiga tushib ketib qolgan pastga. Nimani hisobiga profil mana bu yerda просто kiyilar ekan, и bitta dona саморез urib qo'yilar ekan. Bularda mana shunaqa profil ekan. Hop, u саморез i sinib ketib qolgan, bitta dona саморез turar ekan, sinib ketib qolgan, oyna tashlab yuborgan, pastga tushib ketib qolgan. Mana bu yerda mana саморез lar uchrab turibdi. Ahamiyat bersanglar, mana bu yerda саморез mana bunaqa ekan, уголок shundoq ko'rinib turar ekan, саморез lari полностью и manasi plastmassa ekan, qattiq. Shunda profil mana bundoq kiyilar ekan bunga. Такой зазор i bor, yaqinlashtiramiz. Mana bu зазор i bor, buni ko'rinib turibdi, bunday kiyilar ekan profili. И keyin саморез bunaqasiga qo'tar ekan profilni ichini. Hop. Yana bitta keyin nyuans bor ekan. Profil yuqorigina hisobiga mana саморез teshganda mana bu o'rni ko'rinib turibdi, chiqib qolganda саморез. Mana bu yerda teshgan саморез i. И mana bu yerda mana уже chiqib qolgan уже. Best Class ancha yildan beri ish faoliyatini olib boradi. Ancha yillik ish faoliyatini mobaynida raqobatchilarini kamchiligini topib, o'z brendini ommaga tanittirmagan. Bundan keyin raqobatchilarini kamchiligini topsada ommaga olib chiqib qoralab emas, aksincha, Best Class o'z ishini ustaligi bilan ommaga taniladi.